Qizlar, Napoleonni qaranglar, сочный bo'lib turishini. Фисташковый imiz премиум, прям премиум Napoleon. Shunday yeganinglarda bilinadi, что sariyog'ga qilingani buni. Laktel sariyog' ishlatamiz, kremiga ham и xamiriga ham laktel sariyog' ishlatilinadi. И bu yoqda медовый, bunimiz творожный imiz, Raffaello, Snickers. Snickers особенный klientlari bor уже o'zini. Вообще zo'r ketadi unimiz ham. Черный принц gapirmasam ham bo'ladi. Xullas, chorak, кусок, yarim, butun qilib olsanglar bo'ladi bu shirinliklarimizni. Bu yoqda esa mana bu 40 mingmi, 45 mingmi, shunaqa edi. Trifleimiz minisi банановый, kattasi Matilda trifle, xuddi Matildani yegan bo'lsanglar, xuddi shuni trifle mini variantida, стаканчик da такой. И bu yerda дубайский trifleimiz, малиновый trifleimiz hammasi свежий chiqqan. Matildalarimizni endi gapirmasam ham bo'ladi, buni yeganlar qayta qayta olishligi.